Qora Saidlop she'ri bilan o'zbek-turkman do'stligi, qardoshlik ramzi. Bir-biriga tutash Jayhon bo'ylari, bir-biriga tutash Jayhon bo'ylari, yamma-yamdir o'zbek turkman uylari. O'zbek bilan turkman ikkita qardosh, azaldan birodar, suyanch yelkadosh. Azaldan birodar, suyanch yelkadosh. O'zbek turkman sozin navosi o'xshash, o'zbek turkman sozin navosi o'xshash. Ikkita diyorning havosi o'xshash, o'zbek turkman sozi navosi o'xshash. Ikkita diyorning havosi o'xshash. Yaşab keladilar yon qo'shni bo'lib, amuda suv ichib jon qo'shni bo'lib. Yaşab keladilar yon qo'shni bo'lib, amuda suv ichib jon qo'shni bo'lib. Hamisha faxr etib biri-biridan, boshi osmondadir do'st taqdiridan. Hamisha faxr etib biri-biridan, boshi osmondadir do'st taqdiridan. O'zbek turkman sozi navosi o'xshash, ikkita diyorning havosi o'xshash. O'zbek turkman sozi navosi o'xshash, ikkita diyorning havosi o'xshash. Türkmen başladı diye olsa toy bazmı, devrede yayraydı Navaoy nazmı. Özbek xonadoni toy başlasa eğer, unda mahtum qiliy sozi jaranglar. O'zbek xonadoni to'y boshlasa agar, unda mahtum qiliy sozi jaranglar. O'zbek turkman sozin navosi o'xshash, ikkita diyorning havosi o'xshash. O'zbek turkman sozi navosi o'xshash, ikkita diyorning havosi o'xshash. Ikkita diyorning havosi Xorazmu Buxoro. Hurmatli tomoshabinlar, men Buxoroda gastrolda yurganimda
o'zi bugun yetib keldik, ustozning yubileyini eshitib. O'tgan yili Xorazm inqilobining 60 yillik yubileyi bo'lganda Toshpo'lat Hamid degan shoir Xorazmga boradi. Shu yubileyni o'tkazib bo'lib, Erkin Samandarov bilan ikkalasi bir mashinaga tushadi-da, Ko'navergancha borib kelali yo'l yetdik deydi. Ko'navergancha ketadilar, 2 soat yo'lda mushoira qilib ketaveradi bular ikkisi. Har qaysi qo'lida bir o'pish tetrad, bir qalam chiroyli qilib. Qarasam bir gazetada bir beti dolu ashullo bitin. Xorazm va Buxoroda yani. Men aytdim, buni nishatib, buni hammasini aytib berib bilamiz. Buning uchun bir gazet kerak. Shuning uchun men maqsad qilib qo'ydimki, shu Xorazm Buxoroni bir 10 minutligini ashulla qilishni maqsad qildim. Shundan sizlarga ozginasini aytib beraman. 10 minut olmasam ish qilib 8 minutda boradi. Bir-biriga tutashgan taqdir tarixi bor. San'ati so'zdirlari elda topib e'tibor. O'zbekiston sha'niga qo'yib bergan poydevor. Do'st azaldan Xorazm Buxoro ko'z ila qosh gazaldan Xorazm Buxoro. Do'st azaldan Xorazm Buxoro ko'z ila qosh gazaldan Xorazm Buxoro. Dardin darig tutmagan Davrul amon zaman bu. Davrul amon zaman bu. Saodatli davron bu. Oqsho'laga yo'rilgan minora-i kalon bu. Alis yo'l bosib olam ko'rgan karvon bu. Do'st azaldan Xorazm Buxoro ko'z ila qosh gazaldan Xorazm Buxoro. Do'st azaldan Xorazm Buxoro ko'z ila qosh gazaldan Xorazm Buxoro. Urganch xiva bu dilbar kashonalar raqqosa qiz ona gul mahvash janonalar senda yashar baxtiyor tolai parvonalar tutdi haqiqatga 100 yillik afsonalar. Do'st azaldan Xorazm Buxoro ko'z ila qosh gazaldan Xorazm Buxoro. Do'st azaldan Xorazm Buxoro ko'z ila qosh gazaldan Xorazm Buxoro.
labi havuz ipkini dilda to'lqin yaratdi, dil to'lqini asovmaj qumda oltin yaratdi. Ustoz domla Halim o'lmas talqin yaratdi. Hacı Xonu Kamiljon dildan talqin yaratdi. Do'st azaldan Xorazm Buxoro ko'z ila qosh g'azaldan Xorazm Buxoro. Do'st azaldan Xorazm Buxoro ko'z ila qosh g'azaldan Xorazm Buxoro. Bütün jahon bo'lib rom biruni qo'li birlan allomaga sundi jom. O'shal qadak jarangi har dog'da bo'lgan ayyam. Toshpo'lat Hamid ibn Urganjiga ehtirom. Do'st azaldan Xorazm Buxoro ko'z ila qosh g'azaldan Xorazm Buxoro. Do'st azaldan Xorazm Buxoro ko'z ila qosh g'azaldan Xorazm Buxoro ko'z ila qosh g'azaldan